Uchtaga tashlang, yigitlar. Uchtaga uchalasi elektr 300 000 so'mdan. Elektr 300 000 so'mdan uchtaga. Xudaydan Rasul bobomizdan 100 000 so'm solib keldi. Xudaydan Rasul bobomizdan 100 000 so'm solib keldi. Ana. Her giren 300. Ayağa yakın köyde dostlar. Hayırlı çapinler bolvallar. Her giren 300. Her yakın köyde. Hareketliler dostlar. Qara, bola oqib ketdik. Mayli. Og'ibek polvon omon bo'lsin. Olmos polvon shogirdlaridan Og'ibek polvon. Ol. Usta Shonazar nomzodlar bilan shori mahkam halollashardi. I9 bilan Usta Shonazar bomizning I9 nomzodlari bilan tashadi. Usta Shonazar bomizning I9 bilan omon bo'lsin. Kamangaran Shavkat aka nomzodlari bilan Kamangaran Shavkat aka nomzodlari bilan bir gilam 300 000 so'mga tashadi. Qanotiylar yigitlar. Rishad Hoji polvondan yetmay qoldi marraga. Rishad hayotga u chopilmasin deb nima deb e'lon qilaman? Yo'q, mayli aka, qarang, o'zingiz o'ylang, aka yerga tushdi. Chopma, pastga olib kelasan dedi. To'g'rimi? Traktorning jazasi, traktor. Sahobidan bitta ham tayinlamadi dedilar. Harakatinglar do'stlar. Harakatinglar polvonlar, qo'y. Rejang yurgan qo'y 1 million ustida. Rahim aka, Mirzohir aka, Cho'taqlar, misiyadalar, qo'ytoqlar, solma yetilgan, solma ko'targanlar. Qo'y endi. Rejang qo'y 1 million. Qara Dilshod Hoji yengaydi yana. Yana Maradona. Yana Dilshod Hoji polvon. Qani Sarvar bobo harakatlaring polvonlarni ustozi qani kelib bilgilam. Musulmon polvon esa 5 kapa. Halol musulmon. Musulmon polvon omon bo'lsin. Bir gilam 300 000 so'mga nisbat Matlab aka Koreyani mali shomotlari bilan tashadi nisbatdan. Matlab aka Koreyani malishi bilan omon bo'lsin. Musulmon polvon edik 5 kapa polvoni. Ahkam oxirigacha keldi, yuqoriga toy! Muhammad polvon omon bo'lsin, azizlar, o'ziga o'tgan tadbirkor Abbos. Farhod hoji akamiz, Shuhrat hoji akamizning Dubai nomzodlari bilan Burtoy 300 000 so'mga. Shuhratboy hoji akamizning Dubai bilan Farhod hoji akamizning Dubai nomzodlari bilan Burtoy 300 000 so'mga tashadi, omon bo'lsin tirishga. Uchtadagi tashlayinglar bir gilam 300 000 so'mdan. Chopinglar do'stlar. Uchtadagi bir gilam 300 000 so'mdan. Muhammad polvon O'lmas hojibamizni. Ana Jabborovlarni bo'ylariga omon bo'lsin Almas polvon ukalar shogird, ha? Omon bo'lsin Muhammad polvon Urgut G'ag'ashdi. Farhod Ravshan polvonning keyni. Qara Dilshod hoji ko'tar endi Maradona bilan. Qara Sarvar polvon, Aziz polvon, Samandar polvon harakat qiling. Qara kelyapti, yuqoriga qarab Bektosh polvondan 1 kilo 300. Yo, Bektosh emas. Qara kelyapti, yuqoriga qarab 1 kilo 300 polvon oxirigacha. Yetmay qoldi. Right. Haydanglar, bitta kanalni ko'raylik. Chopinglar. O'yinlarni tarafi bir qancha emas yo'qmi? Haq yo'q. Chopinglar do'stlar. 3 metr tashladi. Doston keldi. 1 kilo 300 metrga yaqin joyda. Aylantirib, uzoq aylantirib yuqoriga qarab chopadi. Hali qo'y chopilyapti do'stlar, qo'y. Qo'y 1 million. Ejinglagan qo'y do'stlar. Musulmon tayinladi. Ot bo'ladigan qo'y. Araga yaqin joyda 1 kilo 300. Qara. Ejinglagan qo'y 1 million ko'tar endi Bahrulla. Qara. Qara Aziz polvon mahkam. Samandar polvon o'g'li. Aziz polvon mahkam bo'ling. Qara Aziz polvondagi Samandar polvon o'g'li. Aziz polvondagi qanaqadalar Samandar polvonga o'tkazib ko'tarildi yuqoriga qarab qo'y. Qo'y 1 million. Qara polvonlarning ustozi. Samandar polvonda ko'tarildi yuqoriga qarab qo'y 1 million. Qara Samandar polvonda kelyapti yuqoriga qarab qo'y. Qo'y. Qara oxirigacha ololmaysiz, poklaysiz Samandar polvon mahkam bo'ling. Mahkam bo'ling, ko'rildi yuqoriga. Qo'y Samandar polvon. Polvon zo'ri. Omon bo'lsin. Samandar polvon farzandi Laziz polvon ko'tarib berdi. Samandar polvon tashadi, omon bo'lsin. Samandar polvon bir to'y 1 million so'mga. O'ljadan Qamardir Rasulimiz o'tari bilan, imperatorning o'tari bilan o'lja Qamardir Rasulimizning imperatorning o'tari bilan bir to'y 1 million so'mga tashadi Samandar polvon, omon bo'lsin. Traktoring olingda kiradi. Traktoring olingda kiradi, traktor tezlashib. Araga yaqin joyda 1 kilo 300. 1 kilo 300 chopilyapti do'stlar, maraga yaqin joy. Uchtadaga tashlagan yigitlar. Uchtadaga uchrashing elektrik 300 ming so'mdan. Elektrik 300 ming so'mdan uchtadaga. Vinakdan Rasulullohimizdan 100 ming so'm solib keldi. Vinakdan Rasulullohimizdan 100 ming so'm solib keldi. Ana. Her kilo 300. Araga yaqin joyda do'stlar. Hayli chopinglar polvonlar. Her kilo 300. Araga yaqin joyda. Harakat qilinglar do'stlar. Qara, bola oqib ketdik. Mayli. Og'ibek polvon omon bo'lsin. Olmos polvon shogirdlaridan Og'ibek polvon. Ol. Usta Shonazar nomzodlar bilan Shori mahkam halollashardi. I9 bilan Usta Shonazar bomizning I9 nomzodlari bilan tashadi. Usta Shonazar bomizning I9 bilan omon bo'lsin. Farhod polvon mahkam bo'ling, qani. Ayoqda. Hozir to'xtab turing. Hamidulla akamizdan 200 ming so'm so'rab keldi, omon bo'lsin. Hamidulla akamizdan 200 ming so'm so'rab keldi. Sharmanda bo'ldi. Sharmanda bo'ldi. Ey Hamidulla akamiz farzand talab, duo talab ekan, Ilohim Hamidulla akamizga Alloh xush rivojini bersin, kasbkorlarga baraka bersin. Xudo xohlasa endi yashir paytlarga akamizga xonadoniga beshigiga umrini uzoq, rizqini butun qilib bir solih o'g'il farzandlar bersin, to'ylar uchun to'ylarga borib ishlar barchamizga nasib qilsin. Allohu akbar. Qani o'tamiz. O'ting. Boshing biydi, tezlashinglar, yigitlar. Yerdalar, chapqanat. Chapqanat piyoda. Akalar o'tinglar desangiz. Harakat qilinglar do'stlar. Tez ochib qo'ydi bizni yonimizda. Ana, traktor haydang ustadagi 2500 dan. Tezlashmang. Qo'zg'atmang. Ustadagi o'chiradigan elektrobit 300 ming so'mni haydang tezlashtir traktor. Yigitlar, turishinglar yigitlar. Tashib ketaveringlar yaqin-yaqinga tezlashtirib. Tabiylar polvonlar. Omon bo'lsin. 28 dekabr kuni yaxshi niyatlar arafasida turgan Davlon aka bankir Abdulla raisdan ham 200 ming so'm to'lab keldi. Omon bo'lsin achamaydi. 28 dekabr kuni butun Urgut elini chorlab katta to'y qilib berish niyat qilgan Davlon aka bankir Abdulla raisdan ham 300 ming so'm so'rab keldi do'stlar. 300 ming so'm. Har Bahrulla polvon mahkam bu. Bahrulla polvonda ko'tarildi yuqoriga qarab. Bahrulla polvonda ko'tarildi yuqoriga. Baxtiyor Amerikani Chinor nomzodlari bilan ko'tarildi yuqoriga qarab. Bahrulla polvonda kelyapti yuqoriga 1 gilam 300. Baxtiyor Amerikaning Chinori bilan. Qara halollaysiz Bahrulla. Mahkam bo'ling Bahrulla polvon. Hop. Baxtiyor boy Amerikaning Chinor nomzodlari bilan. Omon bo'lsin Bahrulla polvon 1 gilam 300 ming so'mga. Baxtiyor boy Amerikani Chinori bilan traktor olingga keladi. Traktor oling 1 gilam 300 ming so'mga tashadi. Eshikli nechtadagi bor yigitlar? 6tami? 4tami? 4taga tashadi. Bir gaz bilan 200 ming so'mdan berdi. Inoyatullo Mahkamboy yana 309 bilan. Mahkamboy Inoyatullo. Ko'tar endi. Tashlang yigitlar yana bir taga. Yana bir taga tashlang. Ko'rmama. Qani yarim to'lon Mahkamboy oxirigacha. 1 gilam 300. Yarmamot polvonda kelyapti yuqoriga qarab. 1 gilam 300. Halol oxirigacha yarim to'g'ri mahkam bo'ling, halollang. Halol. Yarmatman polvon, Yarmamat polvon, G'oyibadon polvoni. Ravshan polvonda ko'tarildi yuqoriga toy. Ravshan polvonda ko'tarildi yuqoriga toy. Ot. Qayroqlidan Umid aka minisani chaqmoq nomozlari bilan omon bo'lsin. Qayroqli Umid aka minisani chaqmog'i bilan tashadi. Qani kelyapti yuqoriga toy. Husomiddin Hojibomovning Oskar nomozlari bilan. Qani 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 halollaysan Ravshan keldi yuqoriga. Halollar Ravshan! Omon bo'lsin. Ravshan polvon. Bekmurat Hoji akamiz Husomiddin Hojibomizning Oskar nomozlari bilan. Ravshan polvon omon bo'lsin azizlar. Hali Sunnatulla polvon mahkam. Sunnatulla polvon mahkam bo'ling oxirigacha. Halol. Sunnatulla polvon 1 gilam 300 ta besonim berasizlar. 1 gilam 300 ming so'mga Sunnatulla polvon, Ravshan polvon omon bo'lsin Doriqtepani polvoni. Qarshi bormi, qarshi olishlar. Ravshan polvon omon bo'lsin. Husomiddin Hojibomizning Oskari bilan bir toy. Oscar 1 yil 600 ming so'mga tashadi. Odila yigitlar. Degancha Akram Hojibomizning Boysun nomlari bilan kelyapti 1 gilam 300. Sherzod polvon mahkam bo'laver. Qani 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 oxirigacha ololmaysan. Sherzod mahkam bu oxirigacha. Qani qani halolla. Sherzod polvon omon bo'lsin. Erganchadan Akram Hojibomizning Boysun nomlari bilan Sherzod yaxshi. Erganchadan Akram Hojibomizning Boysun nomlari bilan Shtabli polvoni Sherzod polvon omon bo'lsin azizlar. Sherzod polvon 1 gilam 300 tez solib berdi deydilar. 1 gilam 300 ming so'mga Sherzod polvon bergancha Akram Hojibomizning Boysun nomlari bilan tashadi. Traktor oling degan haydang. Traktor oling. Haydang deganlardi. Muhammad! Muhammad! Ot otdi, chop! Yasminda 300 ming so'mdan 3 tadagi tashib berdi yigitlar, tez-tez. Ana, Jabborovlarning to'ylari, Ustadbekjon, Usmonbekjon, Ilyosbekjon, Usmonjonlar to'ylari do'stlar 3 tadagi uchalasi ham Yasminda 300 ming so'mdan jabiryapti do'stlar. Gazbrita 300 ming so'mdan kelyapti yuqoriga Doston mahkam bu. Qani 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 halolla Doston polvon. Doston polvon bir Gazbrita 300 ga omon bo'lsin Doston polvon, shtabli polvon yaqinda elga chiroyli to'yni bergan Doston polvon omon bo'lsin. Usmon Zamon Hojibomizning Qora dengiz nomlari bilan tashadi Nuriddin mahkam. Nuriddin mahkam bu halol oxirigacha. Halol. Nisbatan Omon Hojibomizning Qora dengiz nomlari bilan. Omon Hojibomizning Doston polvon birga Frika 300 ming so'mga. Polvon Roziq polvon o'g'lidagi kelyapti yuqoriga qarab. Abdusalom Hoji polvon o'g'illari Ibrohimjon degan otlari bilan kelyapti yuqoriga toy. Adashlar ko'zi. Qani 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 kelyapti yuqoriga qarab toy. Toy 300. Halol! Halol! Omon bo'lsin. Abdusalom Hoji polvon farzandi Ibrohimjonni yangi otlari bilan omon bo'lsin bir toy. 300 ming so'mga birinchi marra solimlariga traktor tashlang. Sulton! Sulton! 3 tadagi. Sulton! Bir gilam 300 ming so'mdan 3 tadagi tashlang. Sulton polvon omon bo'lsin bir gijinglagan toy 300 ga. 300 ming so'mga Abdusalom Hoji polvon o'g'illari Ibrohimjon yangi otlari bilan yangi kelinlar nomlari bilan tashadi. Birinchi marra solimlariga yangi ot bilan yangi kelinlarda. Har uchtadagi bir gilam 300 ming so'mdan uchalasi ham. Bir gilam 300 dan uchalasi ham do'stlar. Tashakkur bering.